bilmiyorum bu savolga javob alaykum. Eshitmaganman. O'ylab ko'ring, o'zi bilasiz. Assalomu alaykum qadrli musulmonlar. Fayzli juma ayyomi barchamizga muborak bo'lsin. Ushbu ayyomda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga ko'p-ko'p salovatlar aytishimiz lozimligini va ushbu kunda qilinadigan solih amallarimizni ko'paytirishimiz lozimligini eslatib o'tishdan hech ham charchamagan holda bu galgi dasturimizni ham boshlaymiz. Azizlar, eslatib o'tamiz, bu galgi dasturimizni ham Multicaldo do'konida suratga olmoqdamiz. Demak, bu galgi fayzli juma g'olibasini ham aynan mana shu yerdan izlaymiz. شرف مكة لما أتاها ثم النور على وعم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم تلفزيونda chiqaman. Inti Sodiq kanalda chiqasiz. Vaprostlaringizga atvichat qila olmasam-chi? Unda juma bilan tabriklaysiz. Bu o'zi nima kun? Bu fayzli juma kuni beriladigan ko'rsatuv, fayzli juma dasturi nomlanadi. Anglisiga qaray. Bo'ldi, bismillah. Demak, tayyorsiz. Birinchi bo'lib o'zingizni tanishtirsangiz. Ismim Sitora. O'qiysiz, ishlaysiz? Ishlayman, uchapnoy center. O'quv markazi. Aha, dars berasizmi? Angliskiydan. Mashalloh, juda ham yaxshi. Alloh ham ilmingizni ziyoda qilsin. Demak, boshlaymiz. Birinchi savol. Yilda bir marta kelar, dillarga quvonch to'lar. Suvga tashna bo'lsak-da, haqiqiy bayram bo'lar. Ramazon oyi. Mashalloh, Ramazon. Mashalloh, juda ham to'g'ri. Ana endi ikkinchi savolni o'qiyman. Nur surasi 58-oyatda keltirilishicha, balog'atga yetmagan farzandlarimiz bizdan 3 vaqtda izn so'ragan holda yonimizga kirishlari kerak ekan. Ana shu 3 vaqtni aytib berishingiz kerak. 3 vaqtda namoz o'qiyotganimiz adamikin? Yo'q. Bilmayman bu savolga javob alaykum. Eshitmaganman. O'ylab ko'ring, o'zi bilasiz. Chunki bu bizga singdirilgan, yoshlikdan o'qitirilgan bizaga ham yordam berib yuborar siz balki. Mayli, bittasini aytdik, qolgan ikkitasini sal yaqinlashib ko'raman. Birinchisini aytaman. Yoki ikkinchisini aytaymi? Yoki uchinchisini aytaymi? Qaysi biri? Mayli, o'rtasidagini aytaman. O'rtasidagini aytay. O'rtasidagi peshin vaqtda. Peshin vaqtda. Chunki nima uchunligini ham aytib o'tib ketaman. Peshin vaqtda uxlashimiz mumkin, dam olishimiz mumkin. Ana shu paytda kiyimlarni yechib almashtirishimiz mumkin bo'lgan bir vaqt bo'lgani uchun aynan peshin vaqti ham hisobga olingan. Balki toqarat qo'yotganda faqatlatib kirish kerakdir, ruxsat so'rab. O'zi bu ham to'g'ri aytayotgan, lekin vaqtlari bor. Men toqarat har xil vaqtda qilishingiz mumkin. Bomdod paytida, balki ibodat qo'yotgandadir. Yaqinlashdingiz. Bomdoddan oldin. Chunki bomdoddan oldin uyg'onasiz. Kiyimlarni almashtiriladi. Bu ham shu kiyim almashtiriladigan vaqtga to'g'ri kelyapti. Endi bitta vaqt qoldi. Peshinda dediz. Undan keyingisi kechqurun uxlash vaqtida, uxtondan keyin bo'lsa kerakdi. Aha. Demak, bomdod. Bomdoddan oldin. Peshin vaqtida. Peshin vaqtida, uxtondan keyin. Va uxtondan keyin, ya'ni uxlash paytimizda. Mashalloh, albatta yordam bergan holda savollarni topishga harakat qildingiz va topdingiz. Endi 3-chi savolni o'qiyman. Shariy hukmlarga ko'ra ayollarga va erkaklarga qanday kiyimlar harom sanaladi? Qanday kiyimlar? Avratni ochib yuradigan kiyimlar harom sanaladi. To'g'ri. Erkaklarga, menimcha, tizzadan baland kiyish mumkin emas. To'g'ri aytdingiz, avratni to'smaydigan kiyimlar harom sanaladi. Lekin yana bitta qo'shimchasi ham bor. Ya'ni erkaklarga nisbatan. Qanday liboslar harom bo'lgan? Ya'ni qanday matodagi? Mato? Shoyi. Shalka bo'ldi. Demak, savolning javobini to'ldirdik yana. Mashalloh, tabriklaymiz.
Siz Fayzli Cuma dasturining g'olibasiga aylandingiz va sizga mazkur Malta Caldo tomonidan ushbu voucherni taqdim etamiz. Marhamat. G'olibalik muborak bo'lsin. Allohim ilmingizni yanada ziyoda qilsin. Rahmat. Tabriklaymiz. Zo'r bo'ldi. Onam bilan kelmoqchi edi o'zi. Ularga ham, o'zimga ham hadya qilib. Olamiz juma kunlariga. Mashalloh. Rahmat. Juda ham zo'r. Juma ayyomi ham meraga muborak bo'lsin. Kuningiz barakali, rizqingizni Xudo o'ylamagan g'oyib joylardan yetkizsin. Tanchoningiz sog' bo'lsin, ishlaringizga rivoj, baraka. Har doim atrofingizda, yaqinlaringizda, yaxshi ko'rgan insonlaringizda, farzandlaringizda, ota-ona, aka-uka, birodarlaringizda xursand bo'lib, kunlaringiz fayzli o'tsin. Rahmat sizga ham. Mana shu savol-javoblar orqali o'zingizga nimadir oldingizmi? Masalan, eslab olishingiz. Men o'zi Qur'on o'qirdim. Tarjimasini o'qish niyatim bor edi, yaqin umriga borib kelganim uchun. Mashalloh. Ilmimizni qanchalik kamligini bilib, ko'proq ilm olishni o'zi niyat qilib qo'ydim tarjimasini o'qishga. Chunki chet butun dunyodagi odamlar ham Qur'onni tarjimasini o'qib, keyin islom dinini qabul qilishadi, tan olib. Keyin bizlar ekan ko'pchilik shuni islom dinidamiz deb o'ylaymiz, hali o'zimiz o'qimaganmiz. U har safar kamida bir yilda bir marta har yili o'qib, mag'zini chaqib, o'zgarib, hayotimizga tatbiq qilib, hozir bergan savolingiz ham Nur surasidan tushdi. Hatto uni ma'nosini bilmayman, o'qisam ham. Sizga kattakon rahmat. Rahmat. Salomat bo'ling. Juda ham приятно bo'ldi. Rahmat. Rahmat sizga. Qaysi nima Bintu Sodiq deysizmi? Televizorda bormi shunaqa kanal? Televizor emas, internet kanal. Internet. Ya'ni Telegram, Instagram. Mana juma ko'rar ekanmiz. Bintu Sodiq. Mana qadrli muslimalar, bu galgi fayzli juma g'olibasini ham hech ham qiynalmagan holda birdaniga topdik va Malta Caldo tomonidan taqdim etilgan mazkur 1 million so'mlik voucherni ham ularga taqdim qildik. Chiroyli liboslar hammamizga yarashadi, ammo eng yarashadigani taqvo libosidir. Barchamizga mustahkam taqvo va amal qilinadigan ilm tilagan holda bu galgi dasturimizni yakunlaymiz. Kelgusi fayzli jumada ko'rishguncha, xayr.